Do'stlar, mashhadda hozir O'zbekiston yarim o'tirgan bo'lsa kerak. Bu hammasi blogerlar, o'zimizning shogirdlarimiz. Hozir qaysi birda nechta intobunachi borligini bitta-bitta so'rab olamiz, tarix uchun qoldirib ketamiz. Birinchisi Muhammad, sizdan boshlaymiz. O'zingiz ayting ismingizni, blogingizni, kanalingizni nomini. Zo'r Abzo. Nechta obunachi qatta? Instagramda 96 mingta. YouTube'da? YouTube'da 10 mingta. 10 mingta. Ketdi, Ahadjon. Ahad Mahmudov, Instagramda 262 mingta, YouTube'da 94,5 mingta, TikTok'da 20 mingta. Xo'p, ket saniki. Mahmudjon Ro'zjonov, 150 mingta Instagramda, 30 mingtaga yaqin YouTube'da, TikTok'da 20 necha mingta. Yazir Abbos, 480 mingta YouTube'da, Instagramda 520 mingta, yaqinda 1 million bo'lamiz, TikTok'da 120 mingta. Ketdi. Azbi Olimjonov Instagramda 30 mingta, YouTube'da 60 mingta, TikTok'da 15 mingta. Foydus, Instagram'da 308 mingta, YouTube'da 150 mingta, TikTok'da 115 mingta, yilning oxirigacha 1 millionta bo'ladi. İnşallah. İnşallah. Farhotuz YouTube kanali chorva sohasi bo'yicha 650 mingta YouTube'da, 130 mingta Instagram'da. İnşallah 1 million bo'lamiz. Xudo xolasi. Yakadir o'z YouTube'da 515 mingta, Instagram'da 60 mingta bo'ldik. Xudo xolasi, millionga chiqish niyatimiz bor. Mana shu yilda o'zida. İnşallah. O'tadi. Modiyabzor YouTube'da 935 mingtami shunaqa bo'ldik. Shu oyda oxiriga 1 million bo'lamiz. İnşallah. Xudo xolasi. Instagram'da 700 mingta yaqin, TikTok'da 100 mingta atrofida, Telegram'da 10 mingta atrofida. Zo'r. YouTube'da Ravshan TV 250 mingta, Instagram'da Ravshan Qosimov 240 mingta bo'lyapti. Ravshan men onni sanayman. Ha, ana shuni. Bo'ldi. Asldagus chorvachilik yo'nalishi bo'yicha asosan o'zimizni ishlarda YouTube'da salkam 300 mingga yaqinlashib qoldik. Mana shu 3-4 kun ichida 300 ming bo'lamiz. Instagram'da 170 mingta obunachimiz bor. Mashalloh. Soqqani bos, YouTube'da pasta 300 mingta, Instagram'da 62 mingta, TikTok'da 62 mingta, umumiy общий qo'shida bo'lsa 435 mingta atrofida obunachimiz bor. Bekmirzo Oltinboyev, arxitektura va qurilish yo'nalishida, men yaqinda boshlaganim uchun YouTube'da 700 tadan o'tdik, Instagram'da 2 mingta bo'lib qoldi, TikTok'da 4600 tadan o'tdi. Bekmirzo asosan Eurocontent. Sanjirbek Uz, YouTube'da 356 mingta, TikTok'da 40 mingta, Telegram'da 10 mingga yaqin, Instagram'da 20 mingga yaqin. İçimizde eng eplab bo'lmaydigan mashhur bola. Ular like bosib ko'ring. Do'stlar, bu hammasi o'zimizni bolalar, o'zimizni shogirdlarimiz. Ustoz o'zingiz kiraymiz. Kurslarimda, o'zimda hozirgi paytda hamma obuna, Toyda akamiga, masalan. 833 mingta YouTube'da, Instagram'da 267 mingta, TikTok'da 233 mingta. Bugungi datamiz xudo xolasi 5 avgust 2024 yil. Alhamdulillah, bitta oramizda bugun kelmaganlar, Zoir Sherboy bor, Azizbek Uz bor, keyin Bozor Olam bor. Keyin endi shu paytlarda bir yil avval ularning orasida Rustam Qosimov bor edi, o'zim ukam. Alhamdulillah, joy jannatda bo'lsin, jannatda ko'rishga nasib bo'lsin. Inshaalloh. Do'stlar, hammalaringni yaxshi ko'ramiz. Kimni tanimagan bo'lsa, obuna bo'lib qo'yinglar. Sog' bo'linglar. Anjar aka. Qachi? Do'stlar, mana endi tilma kimni qoldim etdi. Ko'ring mana, Anildachada dam olib endi Bardak ko'rasizlar, mana dam olib o'tirib, xudo xolasi cho'millik powerimiz hozir nimadir tayyorlayapti bizga. Mana shu yerda dam olib, bu yerda kinoteatr, sauna, bu yerda PlayStation bolalar bilan. Hammasi o'zimizni bolalar, xudo xolasi har onda dam olib o'tiribmiz. Sog' bo'linglar.